Xotin, Baba. O'g'lingga ayt, moshina olsin, moshina. Men o'zi Ha, chiqaman. Yo'l bo'lsin. Siz qayerga ketyapsiz? Xotin, quloq solgin. Shu man ketayotgan paytda boru. Qayga ketyapsiz? Qachon qaytasiz? Nimaga ketyapsiz? Kimni oldiga ketyapsiz? Bugun kelasizmi, yo'qmi degan gaplar bo'lmasin. Voy voy, nega? Nega bo'lmasin? Negaki? Ha? Mashoyixlar aytgan. Shu erkak kishi darvozadan chiqib 7 qadam qo'ydimi, u erkak sani ering emas, ko'chani erkagi hisoblanar ekan. Hay, shunaqa ekanmi? Ha. Ayol necha qadam qo'yish kerak ekan? Ayol Ha? biron qadami qo'yishi mumkin emas. Nega? Negaki mashoyixlar aytgan. Ayol kishi eridan so'ramasdan shu darvozadan bir qadam qo'ydimi, shu qo'ygan oyog'ini urib sindir degan, bildingmi?